nima deb o'ylaysiz mana hozir shu telefonlarni qisqarish bo'yicha odamlarda bundan buyon uncha oldindagi e'tiroz bo'lmaydi bugun o'rtacha shu telefonni kutish o'sha muomala qilish qancha bo'lyapti bo'ladi xudo xohlasa mana shu yaqinki uch kunda mana yana moshina berishar ekanda bugun erta uch yuzga ekan mana bir yuz yetmishta moshina bor edi bu tibbiy yordam masalasida gap ketyapti to'g'ri ellikta moshinani e, tez tibbiy yordam moshina e, ikki kun oldin jamlandi yana undan tashqari u damas mashinalari edi hozir undan tashqari isuzi mashinasidan yana yigirma sakkizta olib kelindi shaharga jami <laughs> e, bo'lib ikki yuzi yetmishga yaqin tez tibbiy yordam mashinalari bo'ldi yuztaga yaqin mashina qo'shildi bugun endi bundan tashqari bizlar mana shu u yerda ham nimada call center bor tez tibbiy yordamda u yerda ularni ham shtati ko'paytirildi volontyorlar olindi hozirgi kunda e, ta'tilda bo'lgan tibbiyot xodimlari bilan jamlandi va e, e, kollejni studentlari va domillalari bilan jamlandi ko'ngillilar hammasi ular oyliklari ham belgilandi oylik beriladimi oylik beriladi oyliklari belgilandi uniformalarga o'tdi e, buni yana bir tomoni bor yana bir yaxshi ish qilindi shahar hokimi tomonidan har bitta qo'ng'iroqqa bonus e'lon qildi har bitta qo'ng'iroq muomalali gapa bo'yi qo'ng'iroqb qiladi да shunga bir yarim ming so'mdan qo'ng'iroq har bir qo'ng'iroqqa sifatli javob ya'ni motivatsiya munosabat o'zgartirdi xuddi shunday undan e, tashqari agarda o'sha qo'ng'iroq davomida suhbatlashish jarayonida agarda minnatdorchilik bilsa bildirsa har bir qo'ng'iroqqa bir yarim ming so'mdan tashqari yana besh yuz so'm qo'shib beriladigan bo'ldi tushunarli yana bundan tashqari biz nol bir yuz uch e, xizmatini ya'ni tez tibbiy yordam xizmati bo'yicha ham bir yangiliklar joriy qildik sektor rahbarlari shahar hokimi boshchiligida agarda mana shu bitta ekipajda uch kishi ishlaydi shofyor bitta e, medbrat brat yo bo'lmasa bitta vrach ana shu uch kishi chaqiruvga e, asosan borgan vaqtida bularga to'ldiruv varaqchalar tarqatildi agar minnatdorman yaxshi muomala qildi yaxshi mulojaa qildi desa 100 ming so'm bonus bo'ldi 100 ming so'm e, hokimiyat e, tomonidan nechi kun bo'ldi ne, ne shu endi mana hozir uchinchi kun ishlayapti shuni şu. nega vaqtliroq qilmadinglar endi buni <laughs> to'g'risi gap <ge, gülüyor> <laughs> e, o'zi <vahli> rostdan <rakı> vaqtliroq qilsa bo'lar ha <laughs> vaqtliroq qilsa ham bo'lar bo'larekan endi звонок ham ko'paydi endi e, buni maqsad faqat xalqimizga sifatli yaxshi xizmat yetkazishda bo'lyapti